Bugungi kunda hamma tirikchilik, oila, ro'zg'or tebratish harakatida, boqimandalik kayfiyatiga barham berish borasida olib borilayotgan islohotlar o'z natijasini bermoqda. Tadbirkorlik uchun yetarli shart, sharoit, imkoniyatlar yaratilmoqda. Biroq bu pul topish uchun qonunda belgilanmagan ishlarni qilish uchun izin bermaydi. Ayrimlar nafaqat yo'lida asosiy faoliyatini niqob qilib, taqiqlangan faoliyat bilan shug'ullanayotgani ma'lum bo'lib qolmoqda. Metti ish boshqaruvchi. Hech kim? Hamma o'ziga o'zimi? Bu eshikni yoping. Yoping. Toshkent shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda massaj niqobi ostida shahvoniy xizmatlarni taqdim etayotgan salonga kirib borildi. Bugun Uchtepa tumanida joylashgan spa salonga fuqarolik kiyimida mijoz sifatida xodimlarni kirgizgan vaqtimizda massaj o'rniga intim xizmatlarini tavsiya qilganligi sababli ishchi guruh bilan kirib, voqea joyini o'rgangan vaqtimizda haqiqatdan ovoz yozuvlarda shu intim xizmatlarini tavsiya qilishgan. Shu holat bo'yicha hozir ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksi 190-moddasiga asosan hujjatni rasmiylashtirib, tuman ichki ishlar boshqarmasiga topshiramiz. Voqea joyiga yaqinda farzandli bo'lgani aytilgan salon boshlig'i yetib keldi. Klient o'zi keldi. Biroq ishlar o'zaroq. Klient bilan ishlar to'liq. Biroq narsa qildingmi? Chiqing katta ko'chaga. Vaziyat haqida faqat o'z xodimlari fikrini eshitgan ayol masalaning mohiyatini tushunishni istamadi. Aksincha tezkor tadbir ishtirokchilarini quvib solmoqchi bo'ldi. Bu yaxshi gaplashuringiz bilan qo'pol gaplashaman. Men tuqqanman, yotibman uyimda. Kecha chiqdim bolnitsadan. Nimaga hozir klient yo'q, boshqasi yo'q. Soat hali 10 bo'lmagan, biz yopdik ishni. Nimaga kelib har xillasiz? Qanday bitta mijoz kiryapti bo'lmasam, soat 10 bo'lmagan bo'lsa, men sizning xizmat faoliyatingizga soat 10 bo'lmagan beydi. Kimman bitta ikkita fuqarolik kiyimida bo'lmasam, men kirgizgan xodimlarim. Kirgizgan bo'lsangiz, massaj qildimi? Ishlar bir narsa qildimi? Ular massaj olmaydi, ular gaplashadi ular. Qani intim xizmati bormi yo'qmi? Intim xizmati yo'q bitta. Charosmi deysiz? Men hozir profilaktik inspektor joyiga keladi, hammasi ovozli yozuvlarni ko'rsatib beraman. Yo, intim qilib bermaydi bular. Bunga ishonaman. Qilib bermaydi. Yozgan bo'lsanglar bo'lmaydi. Bo'lmadi yo, yo qo'lingizni tushadinglarmi? Qilib beraman dedi. Yo, qo'lingizni qo'yasizmi? Qo'yib qo'yasizmi? Qo'yib qo'yasizmi? Mana endi kamera. O'z vazifasini bajarayotgan tasvirchiga tashlangan salon xodimlari endi o'zlarini oqlash va aksincha jabrdida qilib ko'rsatishga o'tishdi. O'tiringlar davom to'g'rimi? O'tiringlar. Mana ishni harakat qilayotganimiz yo'q. Boshqa birni qo'yotganimiz yo'q, to'g'rimi? Yo, kamera nurgari yo'q. Nimaga qo'rqdingiz? Kamera nurgani yo'q. Kameraga tekkanam yo'q. O'z qilayman. Haberingiz. Kamera, zen kameramiz bor. Ana kameramiz bor. Bizda ham to'rtta kameramiz bor. Yaninglar juda ko'p. Hamma yerda kamera bor. Bizda ham to'rtta kameramiz bor. Kameraga tekkan yo'q. Kameringizni ko'rsatib berasiz. Kamerangizni ko'rsatib berasiz. Bo'ldi. Vohima qilgan yo'q. Boshqa narsa qilganimiz yo'q. Ayb ish qilganimizda yashinardik, boshqa narsa qilardik. Kirgizdirdik, to'g'rimi? Kirgizlar deyapmiz ham yo'q. Qo'y bering. Kiringlar kameramizni qo'y, dokazat qilib bering. Dokazat qilib beraman. Qo'y bering. Bo'ldi, aytyapmiz. Yomon ish qilganimiz yo'q, boshqa narsa qilganimiz yo'q. Uzoq davom etgan mojaroli muloqotda salon rahbari ham o'z qilmishlarini xosbo'shlash uchun harakat qilayotgan xodimalari ham past ketishni istashmadi. Hatto maxsus avtoulovga olib chiqilganida ham mahallani boshiga ko'tarishdi. Ichki ishlar bo'limiga olib kelinganlardan biri o'zini haqiqiy massaj ustasi ekanligini ta'kidladi. Yetingan joyni shovmadi. Ustimda xalat, kirganlarning ustimda xalat, yuzimni maska bilan kutib oldim, to'g'rimi? Hurmatlayin qilib, kirilar akalarimdek kutib oldim, to'g'rimi? O'tiringlar. Nima voqea bo'lsa, kim bilasizlar, to'g'rimi?
yüzümde maske, üstünde halat. Ben dokumentalni masajistkama. Diplomum, doktorum, diplomum bütün dünyaya ötedi ki, ben şu 11 yıllık masajistkama. Uning ta'kidlashicha, koronavirusga qarshi xavfsizlik choralari ko'rilmagan. Vaksina olmagansizlar. Ha. Ha, mana bu ham qanday bo'ladi shunda? U kasalmi, kasalmas, u keladi, kasal bo'lsa-da, siz massaj qildingiz. Oke, ajali kelgan, 40 yilda ham bo'ladi. 40 yil qirg'in bo'lsa, ajali kelgan bo'ladi. Balkim vaksinadan emas, avariya bo'lib qoladirman. Hozir bu fohisha deganga yuragim pirs berib, dalini ham ko'tarib bo'lib qolardirman. Xo'p, qarang. Vaksinagacha yetib bormasa o'lib qolardirman. O'sha kasallikni oldingiz. Ko'rdingizmi? Nafs qutqusida massaj niqobi ostida shahvoniy xizmatlarni taqdim etib kelayotganlarga nisbatan qonuniy chora ko'rish uchun hujjat rasmiylashtirildi.